Mana bu o'tirishlar, yurish turishlarimiz bir kun shunday to'xtab qoladi. Hayot davom etadi, bizniki to'xtab qoladi. Nimaga desa, o'sha kuni biz o'lib qolgan bo'lamiz. Xuddi o'sha kuni ham domlalarning yoniga nikoh o'qiyotgani ketayotsa, ikkita eri xotin keladi ajrashish uchun. Men mana talog'ini berganman, shuni ajrashyapmiz, endi attang qilyapman, to'rtta bolam bor edi. Siz birovga nikoh o'qigani ketyapsiz, lekin sizni yaningizga ikkitasi ajrashganlar kelyapti. Bir paytda o'zida qaysidir nikoh bog'lanyapti, qaysidir oila buzilyapti. Nikoh o'qib chiqqaningizdan keyin telefoningizga SMS keladi. Domla, shu palonchi o'tib qoldi, asrga janoza belgilab qo'ydik. Endi siz shu janozaga kelib icha bayon qilib, ma'ruza qilib keting degan xat telefoningizga kelib turadi. Kimga to'y, kimga o'lim. Har kuni davom etadi shunday narsa. Shuning uchun kimdir o'lgan kuni hamma to'ylarini to'xtatmaydi. Tirikchiligini to'xtatmaydi. Hayotini to'xtatmaydi. O'shani singari.